Mana qisir sigirlar videorolikimizni boshimiz 2025-yil 25 iyun sanasiga ko'ra yana qisir mollarni ko'rib o'tamiz to'ylab. Necha so'm bor? 12 million beraman deydi, bu aytadi. 11,5 so'rab turibdi ekanlar buni yana. Ko'raverasizlar. Yaxshi. Yana qisir sigirlar. Ajoyiblari. Baqqana rahmat deb yozaverasizlar, 4 mujot ketgan. Necha so'm bu, direktor? Tamam, bu necha so'm bu? 25 ming. Orqa rang? 30. Orqamizdanmi? Bu rang? Bozor necha so'radi buni birinchini? Ha? 46,5 ikkisinimi? Jipini 46,5 so'rab turibdi ekanlar bular yana. Ikki mol 46,5 so'ralib turibdi, bamin turibdilar. Qaysi moli savdosi bo'lib turibdi hali? Qaysisini? Necha so'radingiz? 15,5. 15,5 so'rab turibdilar yana. Rost to'yliq. Bu sigir necha so'm aka? 30. So'radimi bozor? Necha patalogi? 23 so'rab turibdi ekanlar yana. Boyavik. Ichi qisir ekan. Necha so'm ekan bugun? 20. Bozor so'radimi? To'yib so'rab turibdi yana to'ylib. To'ya so'yaveradigan tayyor. To'yliq mol so'radi.